Hozir qaytaraman, aka. Assalomu alaykum. Musofirda yurgan aziz yurtdoshlar. Qadrdonlar mana. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkentga odam olishni boshladi aka ukalar. Avtobusimiz прямо Toshkent, Qo'yliq Pitaga boradi, Vodiy Pitaga, aziz yurtdoshlarimiz. Sankt-Peterburg, Moskva, Toshkent. Narxlari 4000 rubldan avtobusimiz, akalar. 4000 rubldan Moskvadan Toshkentga, Qo'yliqqa, Vodiy Pitayni oldiga стоянка miz bor, o'sha yerga yetkazib qo'yamiz, aka ukalar. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent, aziz yurtdoshlar. Dokumentda muammosi bor aziz yurtdoshlar, bemalol aloqaga chiqib qo'yinglar. Chiroyli yetkazib qo'yamiz. Без dokumentlar ham, просроченный dokumentlar bo'lsa ham, akalar, ukalar, bemalol обращаться qilaveringlar. Ekranimizda ishlash nomerlar qo'yib qo'yamiz. Mana ichki salonlarni ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz, aka ukalar. Идеальный avtobuslarimiz. Konditsionerlari ham ishlab turibdi. Mixda ishlaydi konditsionerlari ham. Зарядка устройство lari ham bor. Чётко yetkazib qo'yamiz, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. O'rtakashlarsiz, без посредник, aka ukalar. Tanlovda adashmaymiz. Narxlari 4000 rubldan. Без посредник, aka ukalar. 4000 rubldan yetkazib qo'yamiz. Прямо Toshkent, Qo'yliqqa. Bemalol обращаться qilaverasizlar. Чётко avtobuslarimiz. 40 kilo, 50 kilodan yuklarni olib kelaverasizlar. Yuklar pul olinmaydi, aka ukalar. Tanlovda adashmaymiz, без посредник, самый главный. Ekranda ishlash nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Tanlovda adashmanglar, aka ukalar. Narxlari 4000 rubldan. Без посредник, o'rtakashlarsiz прямо Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga yetib boramiz, aka ukalar. Avtobuslarimiz ideal holatda, ichki salonlarini qo'yib ko'rdinglar. Bemalol обращаться qilaverasizlar, лайк, подписка bosib qo'yaverasizlar. Подписка bo'lsanglar, har kuni YouTube amalga qo'yyapmiz. Mana shu videolarimizni ko'rib boraverasizlar, aka ukalar. Лайк ni bang'ilataverasizlar, подписка ni, aka ukalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar, aka ukalar.